Saudiya Arabistonida ayollar mashina haydab boshlaganiga 2 yil bo'ldi. Biroq bu huquq uchun kurashgan ayollar hamon qamoqda qolmoqda. Salom. Bu Lujayn Al-Xatlul. Men amirliklar haydovchilik guvohnomasi bilan o'zimning mashinamni haydayman. Ayollarning mashina haydash huquqi kompaniyasi sabab ruldaman. Lujayn 2018-yil may oyida hibsga olindi. O'sha yili hukumat ayollarning rulga o'tirishiga izin bergandi. Shahzoda Muhammad bin Salmon o'ta an'anador davlatda bu o'zgarishlarni qilgani uchun islohotchi deya taqdim qilindi. Biroq 2 yildan beri bu faollar hamon qamoqda. Nega mashina haydash erkinligi berilib? Bu huquq uchun kurashgan ayollar qamoqqa olindi. Masalaning bunga aloqasi yo'q. Aytganimdek, biz yoki men bunga rozi bo'lamizmi yo'qmi, Saudiya qonunlari hurmat qilinishi kerak. Lujaynning yaqinlari u hibsda qiynoqqa tutilganini aytadi. Unga qilingan qiynoq shunchaki haddini ko'rsatish uchun qilingan. Bir kuni qo'llariga kishan solib, kuch bilan sudrashgan va yerto'laga olib tushgan. Uni qayerga olib ketishayotganini erkaklar o'tirgan bir xonaga borguncha bilmagan. Ular sheriklarini chaqirgan, singlim javob bergan qari kishini ovozidan tanigan. Bu erkak qiynoq kunlarining birida unga jinsiy zo'rlash bilan tahdid qilgandi. Saudiya shahzodasi da'volarni surishtirishga va'da bergan. Hamon surishtiruv natijalarini kutyapmiz. Nazorat ostidagi mahalliy matbuot faollarni xoin deydi. Ular faolligi uchun hibsga olinmagan. Qamoqda qolishining sababi Saudiyada feminizm tarafdorlariga ogohlantirish signalidir. Ularning ham taqdiri faollarniki kabi bo'lishi mumkin. Saudiya Arabistonining Londondagi elchixonasi Lujayn ishiga izoh bermadi.